Qarasam oxirgi payt qizim borligini unutib, faqat o'zimga rasxod qilibman. Bu xatoni to'g'irlash uchun bugun ertaroq turib, choyni ichib bilan Hadicha bilan yo'lga otlandik. Andijonimizdagi eng arzon va sifatli o'yinchoqlar sotiladigan do'konga sayohatga o'zimiz bilan sizlarni ham olib ketamiz. Bu eski shahardagi Toys Planet do'koni. Hadicha bu yoqqa kirdi-yu, shu mototsiklga o'tirdi. Eplolmasa kerak desam, bitta minib chiqdi. Bu do'konda yo'q o'yinchoqni o'zi yo'q ekan. Kalaskalar deysizmi, samokatlardan tortib aql charxlaydigan barcha turdagi narsalar topasiz. Shu rangli dumaloqchalarda Hadicha 1-2 yosh payti soatlab o'ynar edi, rosa ham foydali. Narxiga keladigan bo'lsak, bemalol solishtirib ko'rsangiz bo'ladi, juda ham arzon. Qizlar uchun har xil razmerda barbilar, hattoki ro'mollilari ham bor ekan. Oshxona nabor, kosmetikalarni ham topasiz. O'g'il bolalarga barcha turdagi mashinalar, vertolyot, traktorlargacha kalaskalar ham bor. Endi sizlarga chegirmaga tushgan narsalarni narxi bilan ko'rsatib o'tay. Stilet pufakchalar atigi 15 ming. Stullar, bolachalar dars qilish uchun partalar 38 ming, pultli mashina ham 38 ming. Xullas o'rtoqlar, do'konga keling, farzandingiz uchun yoqimli xaridlarni amalga oshiring. Manzil Andijon eski shaharda Old City binosini podval qismida joylashgan.